İmam Buxoriy nima uchun uylanmaganlar? Bu savol bu kunning savoli. Bugunning g'ami qorin, bolachaqa, uylanish tamom. Boshqa g'am yo'q bugun. Bugun bashariyat qorni bilan yashaydi. Bolasi bilan yashaydi, ishi bilan yashaydi. 10 kishi bilan misol tariqasida suhbatlashsangiz, undan keladigan savollarni ma'naviy darajasi, ilmiy darajasi to'g'risida deyarli savol bo'lmaydi. Qayerda ishlaysiz? Falonchi. Farzandlar nechta? Falon. Uzatganmisiz? Uylantirganmisiz? Hovlingiz bormi? Mashina qanaqa? Va hokazo. Oy Qur'ondan qancha bilasiz? Hadisdan qancha bilasiz? Bu maktabda matematikani, ona tilini, adabiyotni o'qiganmisiz? Nechchi bayt she'r bilasiz? Oyisha onamiz aytadilar, 18 ming misra she'rini yoddan bilaman dedilar. 18 ming misra she'rini. Nima uchun aytganlar? O'zlari ko'chaga chiqib jar solmaganlar. Odamlar o'qishdan so'ragan, qancha she'r bilasiz deb so'ragan. Ammo mezonlar o'zgardi, me'yorlar o'zgardi. Faqat g'am qorin g'ami bo'lib qoldi. To'yga borgandagi masala bitta. To'y juda fayzli bo'ldi. Dasturxon usti juda obod. Hamma yeydigan narsa va hokazo va hokazo. Biz erkaklar bu borada bugun ayollarning qulimiz xalos. Ayollarni xizmat qiladigan qulimiz xalos. Ayol nima desa o'shani keltiramiz. Dasturxon ustiga nima bo'lishi kerak? Tamom, bizga nima beriladi? Bizga vazifa beriladi. Biz o'sha vazifani bajaramiz, tamom. Bajarishga majburmiz. Alloh taolo afiyat bersin. Alloh taolo salomat tutsin. Bu yerda aql sohiblari, idrok sohiblari, o'qituvchilar o'tiribdilar, pedagoglar o'tiribdilar, yoshi kattalar o'tiribdilar. 20 kishi bilan savol javob qilib ko'raylik. 20 ta to'yga boraylik. Na bir amru ma'ruf, na nahi munkar. Ayollarning ma'raka marosimlari undan ming battar. Ayollarning g'ami bitta. Stol ustiga nima bo'lishi kerak? Kiyiladigan kiyimi qanday bo'lishi kerak? Va hokazo tadbirlar. Biror tadbirdan keyin biror ayol, ayolimiz, qizimiz, onamiz uyga kelib aytdilarmi? Falon hadisni aytdilar, men eshitmagan ekanman. Falon rivoyatni aytdilar, men eshitmagan ekanman. Falon masalani aytdilar, shuni qilmas ekanmizda. Falon bir sunnatni aytdilar, biz qilmagan ekanmizda. Yo'q. Shuning uchun bunday jamiyat, bunday kalla, kalla emas, bunday qorindan chiqadigan savol albatta nima bo'ladi? Imom Buxoriy nima uchun uylanmaganlar? Imom Buxoriy shunday ilm bilan mashg'ul bo'lganlarki, uylanish o'qishini eslarida ham kelmagan. Uylanish o'qishini kallalariga ham kelmagan, ilmga shuyung'igan odam bo'lganlar. Afsus, biz buni tasavvur qila olmaymiz. Ha, vaqti kelib bir tasavvur qilarmiz. Imom Buxoriyning joriyalari bo'lgan qullari, choy damlab o'qilib beradigan. Bir kuni joriya kiradi. Oyog'i siyohdonga tegib ketadi. Siyohdon to'kiladi. Imom Buxoriy unga nima dedilar? Ko'zingga qarasang bo'lmaydimi? Bir og'iz. U nima dedi? Xonangizda oyoq qo'yishga joy bo'lmasa, oyog'imni qayerga qo'yay dedi. Xonani o'zi kichik, hamma joyi kitob. Shunda Imom Buxoriy qaraydilar. Alloh yo'liga sen xursan dedilar. Boraver dedilar. Kerak emas, shu choy damlaydigan ham kerak emas. Muhammad ibn Yusuf al-Farabri aytadilar, Imom Buxoriyning shogirdlari Abu Ja'far al-Varroq va Muhammad ibn Yusuf al-Farabri. Bir tunda kuzatdik. Imom Buxoriy 18 marta uyg'ondilar. Chaqmoq toshi bilan chiroqni yoqdilar. Hadisdan kelgan foyda, eslariga kelgan narsani yozdilar, yana uxladilar. 18 marta chaqmoq toshi bilan yoqib chiroqni yozib, yana o'chirib, yana uxlash. Bir tunda 18 marta. Ramazoniy kechalarini har birida Imom Buxoriy Qur'onni xatm qilardilar. Imom Buxoriy aytadilar, Sahih Buxoriyda 7000 ta hadis kiritdim. Buni 7000 ta hadisni 600 ming ta hadis ichidan saralab oldim. 600 ming hadis. 600 ming hadisni minglab shayxlarni o'rganadigan odamga, oilaga, hayotga qanday vaqt ajratadi? Yo'q. Imom Buxoriyning nurlari 1200 yil bu yoq kelishi uchun mana shunday jon fidon qilganlar.